Feridine tapeli bu mesela mali olur. Zarate yes geri mi ettim? Mina ettim ki. Yine gel bir zor etmem. Zarate yes geri. Bir yüz de. İlk dözmek oynan ortasında. Turtadan bu sen 2 metre falan dağında doğa sağlısı. Mina şu gerek. İşkinde kısın gel bulsun bu nama. İşkinde taşkar yine mahallede eğer kuladı gelmezse. Uşa mahallede kısın gel bulsun bu nama. Eğer de lider tatlıkta tanla bağlamak. Uşa lider tatlıkta tanla bağlamak. Mahalle 12'den mahalle bağlamak. Anşı kolay et bu işe. Koklaken mahallede tanla bağlamak. Şimdi ben bırakın. Ben uzunuzu pakta koyarım bırakın. Ol? Pakta koyarım. Ol? Hakem bana beri yaptı. Olayım pakta koyarım. Sen göğnet verildi yaptı hakem. Hakem bundan göğnet verildi. Değil mi? Mazlanan pak. Ben de mahcup oluyorum. Hemen yapar etken yapmamız başka adamın tadbirkarlıkını başlandırır. Sana kulun yakınlarım bana. Nasıl mı yakınat? Ya ama minnet de gene. Bunu gördün mü yine? Kurdatsız mı? Abzalhan. Şimdi jurnalist mi? Hemen nasıl abi bir karış gerek. Topa topa. Ne diyelim? Bu adam ne diyelim? Unutup koyalım. Doğru. 23 faiz, 29 faiz, 30 faiz kredi var. Ne diyemem? 19 faiz kredi var. Ne diyemem? İmtiyazı kredi bu ya. Hadi sana ki, kur faiz aynı sever ya. Bu halkı uç kredi. Hürmetli başlar. İtiraz. Şükrat Esen Rukman. Uzun tanıştırsın. Aslı, bu arada maaşla tuzatalım. Gitti, Japon'da. Eğer o gelseye tuzatalım. Şimdi bak gereği buladı önce. Bir şey. Bak. Gereği buladı. Bir de mütehassiz tayarlanış için, tayarlanış için. Kem 3 yıl turu vakit yeterli. Bu üçü törünlerine yükküzülerdi de gel tanesi. Açılıyor halat. Açılıyor halat. Tayyor. Tayyor halat. Bu kol mehnatı. Kol mehnatı. Siz takitlab o'tgan, ya'ni mexanizmi ishlab chiqarilyapti hozir deyapsiz, mexanizmi Toshkentga olib kelingan deyapsiz. Stanok. Stanok. Stanok bo'lsa bu bitta dastaga bir 15 minut vaqt ketadigan bo'lsa, onda bitta bir minutda o'zib ikkita chiqishim kerak degan. Ko'rib turganlaringizdek, bu xamir uchidan patir. Bu jarayon viloyat rahbarlariga xat yuborilgan. Shu viloyat rahbarlaridan shu javob xatini kutyapmiz. Mana shu biznesimiz rivojlanishi uchun yordamlarini, ayamasliklarini so'rab qolamiz. Ko'rib turganlaringizdek, bu xul tol hisoblanadi. Bu xamir uchidan patir deyiladi buni. Bu hozir xul holati bu. Buni kesiladi, kesilib, archilib, keyin dasta holatiga keltiriladi. Umirov Elyor Abduvalich, Sharq hunarmandlar MCJ'ning rahbarimiz. Hozirgi kunda Sharq hunarmandlar MCJ'ning faoliyati dastachilik. Dastachilikda hozir dastachilikning jarayoni mana tandirdan chiqib, qishiq dastalar to'g'rilash, dastalarga ishlov berish jarayonida turibmiz. Akamiz mana bitta tandirga 50 ta dastani solib to'g'rilash jarayonida ketyapsiz. Yarim soat 40 minut olovda turadi, tandirda turadi. Yarim soat 40 minutdan keyin mana bitta-bitta olib mana shunday to'g'rilanadi. Bitta-bitta olib to'g'rilanadi shunday. Hozir ushlasangiz qo'lda kuydiradi. Tandirni rivojlantirish maqsadida yana bir harakat qilyapman, necha to'siqlar bo'lyapti degan bir vajni keltirishyapti. Endi o'sha dasturga hammasi mahallalar kiritilmagan, shuni almashtirish masalasi tuman hokimligi tomonidan berilgan viloyat hokimiyatiga. Qachon berildi? Birinchi navbatda og'ir mahalla aytiladi bu nimaga? Og'ir mahalla. Og'ir mahalla deganda o'sha ishsizlik darajasi eng yuqori bo'lgan, o'sha prezidentga 52-34 sonlik qarori bor. Eng yuqori bo'lgan mahalla tanlab olinadi. Tanlab olib bizga bergan eng og'ir mahalla bu. Uni biz Sovet vazirligiga ta'lim qilganmiz. Sovet vazirligi uni tasdiqlab bergan, bizga mablag'ini ajratib bergan, o'sha mablag'larni biz hozir o'sha kredit asosida beryapmiz. Bo'ldi, boshliq unga tushunarli, unga qarshiligi yo'q, faqat bitta narsa, tuman hokimligi ham bevosita bu narsani mahallani almashtirish masalasini. Mahalla almashtirilmaydi, chunki eng og'ir mahalla deb tanlab bergan bular bizga mahalla. Tanlab olingan, ular bizga
Ağır mahallelerini tanımak tanım oldular. Şu mahallelerde içkiler sonundan geçti. Cami ahalı sonu gibi bulur. Mesela en ağır mahallede mesela 14 boyu, 15 boyu, 50 25 boyu. En yukarıda böyle bir tanım bir bu hem de. Bunlar seni mesela almıştırış bu meyde degen. Bu tabiri kargen, ben bu kılıkla edelim. Almıştırış bu meyde degen ki fizge misal için. Ya, almıştırış bu meyde degen, üç tanım bulunmayan mahalle. En ağır mahalle, bulardaki ağır mahalle de sallanmıyor. Bizde ruhsatı veriyordu. Mesela faiz numarayı veriyordu. 29 boyadık mahalle, 25 boyadık mahalle, 29 boyadık mahalle. Lekin bu mahalle, o ruhsatı çiğniyor. Biz tabiri kargen, yürüge bu buletkenimiz yok. Ne mesela bu buletken? Merhamet. İşlesin. Bunların hiç kanakalmaz yok. Kredit olsun, imtiyazı kredit var. Kredit alış için düşünürse... Bu kredit alış için olmaz. Bu imtiyazı kredit yana var, bir malak. Numanın garo tamınatı kuysun derken bir malak banktan kredit alabilirim. Mayli, almashtirilmasam mayli, qarshiligimiz yo'q. Siz bevosita shu tadbirkorga, o'sha imtiyozlar, o'sha bir xil imtiyozdan foydalangan holatda yordam bera olasizmi kredit olishga? Imtiyozli kredit olaman. 14 foizlik imtiyozli kredit olaman. Bevosita shu faoliyatini rivojlantirish uchun. Bemalol. Hozir garo ta'minotni qo'yadi, kredit tartib qoidasi bor, kredit siyosati bor. Bemalol murojaat qilsin bankka. Men hozir mana 3 ta bankni chaqirtirib muhokama qildim. Men palatkadan mahkaman, alohida Telegram guruhi ochganman. Telegram guruhiga kirsanglar ham bo'ladi. Majburlab o'sha banklarni, o'sha resurs bo'lmasa ham, qaytarilgan resurslardan har kuni bir marta muhokama qilaman. Nima tadbirkorlarga kredit nom bergan. Har kuni bir marta muhokama qilaman. Bugun ham shu 3 ta bankga 59 ta murojaat tushgan edi. Nima uchun bermayapsan? Mana ko'chkakda nima keldi? Angliya yetishtiruvchilar kelgan, menga murojaat qilgan. Ularningini yarmini chiqarib bergan. Ertaga soat 1 gacha chiqarib beradi. Ertaga soat 1 ga borib, men o'sha ko'chkakdagi tadbirkor xotin tekshirib ko'raman deb uchratiga topshiriq berib chiqardi. Bemalol mana 14 foizlik kredit bor, imtiyozli kredit. Har bir oylik tadbirkor dasturi doirasida zalogini bersin, bankka murojaat qilsin, nima beradi? Nima deysiz aka? 14 bilan desak bo'lmaydi, haqini beryapti-ku. Shu masalan men siz bu yoqdan yo'q degandan keyin Azzakaytirni Toshkentga borib, men kurator bilan gaplashdim. Bizlarda bu tomondan xat bo'lsa, biz o'zgartirib beramiz. 52-14 ga o'zi tanlab olib bo'lingan. Tanlab og'ir mahalla tanlab olib bo'lingan. Mahalla o'zgartirsa bo'laydi. Yo'q, 52-14 bo'yicha mahalla og'ir mahalla, bu mahalla og'ir mahalla. Xotinlar xotin borib ko'ryapti-ku shu nimani beryapti, bergan. Yana bir marta aytayapman. Bu og'ir mahallada bizga tanlab berilgan. Bu mahalla og'ir mahalla emas, foizini qo'yib bergan. Bu mahallaning foizi agar 21%mi, 22%mi shunaqa. Bundan og'ir mahalla bor. Bundan og'ir mahalla. Hozir masalan shuni o'rni nima bo'lyapti degan savol. Ishkent mahallasida hozir ish jarayoni bo'lgan. Hozir biz tanlab olyapmiz. Lider tadbirkor tanlab olyapmiz. Qanday jarayon ketyapti? Nima uchun menga tuman hokimi bo'lmasa ishontirib, davay siz shuni qilasan deb hokim urganyapti, ma'mur urganyapti, hammasi urganyapti. Hech qanday muammosi yo'q. Nima farqi bor? Imtiyozli kredit egasiga imtiyozli kredit. Imtiyozli kredit olaveraman. Yo'q, hozir lider tadbirkorni kechirmasa foiz. Lider tadbirkorni o'zingni nomingni qo'yib olasan, masalan, imtiyozli kredit olaveraman deb. Nima farqi bor? Imtiyozli kredit olaveraman. Masalan, bo'lgan 12-14 bo'ladigan bo'lsa 10 bor. Anjon tajribasini agar bizlar yo'nalishimizga qo'yiladigan bo'lsa 7%ligi bor. 7% yo'q. 52-14 ta mana joyi bor-ku masalan. Qaror nimani bu prezident qarorni yaxshilab o'qib olgan. U 7%lik bankka beryapti resurs. Qarorni tushunib o'qib olish kerak, mana men olib tushuntirib beraman. Mana qarorda o'ylayapti bu yerda. 7%lik kreditni bu bankka ajratyapti. 7 yil muddatga bu bankka ajratyapti, byudjetdan ajratyapti. 7%. Bank mana shu 7%lik kreditni olib, o'zini 3% foydasini qo'yib, 10%dan bu tadbirkorlarga beryapti. Mana 10%dan tadbirkorlarga beryapti. To'g'rimi? 10% mana 3 yil muddatga 10%lik stavkada berilyapti. 2 yil muddatga 10% olsa bo'ladimi bu aka? Yo'q, bunga 10%lik olish uchun o'sha og'ir mahalla deyiladi, masalan 29%lik, 30%lik ishsizlik yuqori bo'lgan mahalla. O'sha Ishkent degan mahallaga marhamat nima qilsin? Ishkent degan mahallaga qo'yib. Yo'q, bu jarayonni bu yerda o'tkazib bo'lmaydi. Nima uchun bo'lmaydi? Hamma joyda o'tkazib. Yo'q, dastani bizlar Ishkentga borib qila olmaymiz-da. Nima uchun? Chunki bizlarda aholiga kishi mashinani shunday olib borib qo'ysangiz, kishi qila olmaydi. Lekin biz dastamiz o'sha aholi qiladi. Ishchi kuchi bor. Qiladi. Bu yerda ham Ishkentda ham ishsiz ko'p. Mana qarang-da, bitta narsani o'ylab ko'ring. Bitta mahallada deylik 500 ta ishsiz bor. To'g'rimi? O'sha 500 ta ishsizni ko'p mahallani ishsizligini ta'minlash ma'qulmi yoki 100 ta ishsizni ishsizligini ta'minlash ma'qulmi? Biz hozir bugungi kunda nima gapga kelyapti? Bugungi kunda aytyaptiki, eng og'ir mahalla bo'lib olingan. Sariq mahalla, qizil mahalla, yashil mahalla. Qizil mahalla eng og'ir hudud hisoblanadi. O'sha joyda tadbirkorlikni rivojlantirish kerak, birinchi navbatda. O'sha joyda
işçiliğinde temel etmiş gerek. Bu şekilde ahalının benliğini temin ediyor. Şunun için vücutta ne yaptı? Ben bir de yaptı. Ben karardayım adı yaptı. İn ağır mahalleler anıla bağlısını yaptı. İn ağır mahalleler. İşçilik yukarı bugün. Ahalının benliğini temin edemeyen, ahalı daramat kendine in ağır mahalle telefonu. Bu karardan kim çıktı? Bir ila bakalım. Karardan kim çıktı? Şunlarla orta başta hazır eti yapsınız. Nerede boşa dastur gibi düşüyor. Mahalle gibi varıp durup o şekilde işini kıyıksın. Niye baba? Hatta hazır siz bundan alın etiniz ki hatta biz uzumuz yetakçı tedbirkar hareketlenmez koyamaz yani. Kendine bağlayamadın. İtaş tedbirkar yok. Kendine bağlayamadın. Orta başta bir tane sen yok ki aylandı da biz uzumuz bir vasıta jurnalistik soruşturumuzu alıp öğretkenimizde hatta ahalısı hakikatten hem güde bir mesele oldu. Hatta işlep çıkarışı yok. Başka taşkatlar yok. Şurada rolandım. Ben tatbikar. Lider tatbikar. Ne için lider tatbikar? Tanla vardı. Uşa çöyge bağırıp. Baya ki. Bakıman da bugün ahalı bağırıp. Uşa bakıman da bugün adam uygat şimdi gerek. Ben aldım bana bugün hem yığılış buldu. Prezidentimiz yığılış yukarısında. Ne yaptı? Hakim yardımcısı diyen lavazım yarayın diye. Tur milyon tur yardım denen. Ben bugün gece farmanım dolayınca tur milyon tur yardım denen aile bir yaptı. Yanvarda efendim. Birinci yanvarda. Yine de madde ile yaptı. Uşa hakim yardımcısı diye yaptı. Bu arada yaptı. Uşa ile tabiri kadar hoşlandırış gerek. Maksat bir şey. Mesela sizde üyüde daramatik var. Karabazan'ın kaynağı. Benim üyümde regülerim, ailelerim var. Karabazan'ın kaynağı. Lakin ben diğerli her haftada iki mertte, üç mertte kabul kılarlandı. Adamlar yediğen non yok. Hani gece bir dastik ile yaptım ben kabul edeyim. Üyümde yediğen non yok. Kayıtıp gidişe pulum var mı diye. Uşa ne kadar pulum adamdı. Bu adam boğalış gerek. Urgat gerek. Adam çıkan dersen adam kıladı. Doğru mu? Bir vasıta şu nokta kılaman diye. Yok. Yok. Adam kıyan dersen adam kıladı. Buna o mahalle kılaladı. Bu mahalle kılalmaydı. Ömer bu adamda nadol fikir. Bu tabi bir arada. Beni deyip ben. Uşa mahalle gen o bari. Urgat gerek. Ya o kayna. Mesela ne kılış gerek? Kare ben bu. Terizini erke alış gerek. Yani de. Bunlar bu arada işçilerini kurdu da. Basuvchilar mana shu odam ko'rdidagin o'zi qilaman dedi qilolmadi. Endi masalan qishlog'imizda bizda 3 ta qishloqlar bir 30 ta 40 ta basuvchi bor-da. Unga hech bir beramiz ham o'sha qilib ishlamaydi. Ya yo'q, boshlamaydi. O'sha xalqni nima? Bu xalqni o'sh qiladi. Hurmatli boshliq, kechirasiz. Shuhrat Esanovman, o'zim tanishtirdim. Hali uyda ustasi bo'ladi-yu, hali malar derdi. Malar uyda ustasi borib turib moshina tuzatadimi deydi jahonda. Agar o'rgatsangiz tuzatadi. Endi vaqt kerak bo'ladi unga. O'sha vaqt ma'lum qarorni chiqarsiz, tayyorlanish uchun, tayyorlash uchun kam 3 yil 4 yil vaqt ketadi. Bu 3 yil 4 yil yana yutkiziladi degan narsa. Prosta men bugun borib turib vaziyatni ko'rib, vaziyatda hali baho berib aytmoqchimanki, bitta oddiy hali qishiq-mishiq taxtadan, taxtadan bitta uje sop yasashyapti aka. Yo, marhamat. Ha, prosta aytmoqchimanki, nima bu gapim bilan nima demoqchiman? Gapingiz uzr bo'ldim. Nima demoqchiman? Malarni olib borib turib mashinaga, hali mashina tuzatgani, mashina tuzatuvchi ustani malarlikka olib kelib qo'ysa, bu menimcha to'g'ri kelmaydi deb o'ylayman. Yana bir marta. Bu mening fikrim, конечно. Biz qarordan chetga chiqib, nima qila olmaymiz? Qarorda yozilgan. Mana yozyapti. Og'ir mahalla deyapti. Masalan deylik, siz bir sum daromad olasiz. 100 sum daromad olasiz, 100 ming sum. Lekin men bu odam 1 million daromad oladi. Nima deydi, ahvol og'ir, o'sha daromad kam deb kim aytadi? Sizmi bular? 100 ming sumda. Men bilmay demayapti. Og'ir mahalla. Bu 504-chi vazirlik tomonidan qaror yozib qo'yilgan. Og'ir mahalla deb nima aytadi? Kriteriyasi belgilanganda og'ir mahalla deb deyilgan. O'sha 504-chi sonli qaror demoq qismida bormi shu yerda? 504 bormi? Mana. Mana shu 504 bo'lsa kerak. Ham og'ir ham. Yo, yo, 504 yo'q. 504ni ko'rmadim. Hozir og'ir mahalla kriteriyasi bor-da aytilganda. Og'ir mahalla deb deyilgan. Birinchi xato qilinganda, qonunlarning soniga nisbatan 504-chi vazirlik mahkamasi qaror qilgan. Hozir 504-chi vazirlik mahkamasi qaror yozganki, og'ir mahalla deyilganda degan. O'sha mahallada degan har bir xonadonga kirib aniqlanganda degan ishchilar soni ko'p bo'lgan. Keyin ehtiyojmandlar soni ko'p bo'lgan. Nimalarni 3 ta kriteriyaga bo'linadi. Shuni foizi 25% dan yuqori bo'lsa, shular nima qilinadi? Unaqa 25% dan yuqori, masalan, Yakkabog'da, Chiroqchida, Dehqonobodda bir 20 ta mahallada. Shuni ichidan ham biz eng yuqori, masalan, 39%, 39, 38 shunaqa qilib tanlab olamiz. Shuning uchun bularniki agarda men og'ir mahallaga olib tanlaydigan bo'lsam, ertaga men qarorni tanlashim mumkin bo'ladi. Chunki 39% turibdi, 39% dan 23% tanlab olgan bo'laman. Shuncha deyman.
Mana imkoniyat yoki o'sha 10 turib foydalik. Intiyot kredit olib beraman. Bu ham normal kredit. Yoki o'sha Ishkin mahalla tanlab olingan mahallaga borsindagi odam qilgan narsa odam qiladi. Maymunni ham o'rgatsak kerak bo'lsa harakatni qiladi-da. Lekin agarda bu odam endi men yo'q, men shu yerda qilaman. O'rgan qilsin. Kerak bo'lsa o'rgan qilsin. Ertaga masalan o'sha 10 foizli kredit olib daromadi oshgandan keyin bu yerda ham tashkil etadi. Hech kim xalaqit bermaydi. Lekin biz qiladiganimiz birinchi navbatda o'sha og'ir hududni, og'ir mahallalarni ko'tarishimiz kerak. Chunki buni ko'tarishimiz kerak. Ertaga hokim yordamchilari nima uchun qilinadi? Hokim yordamchisiga pul beriladi. Hokim yordamchisi puliga har bir oila tadbirkor dasturi doirasida 1 milliarddan puliga pul beriladi. Ertaga shu hokim yordamchisi o'sha Ishkinda bu tadbirkorni chaqiradi, deb og'ayni bu yoqqa kelgan. Mana shu yerda shunaqa dastak ishlaydigan qilgan. Mana senga kreditni o'sha 1 milliardlik kreditni o'sha 10 foizlik bo'ladi, 8 foizlik bo'ladi. Ertaga uning foizi kamroq bo'ladi. O'shanga javob qilish uchun. Shuning uchun hozir bu yigit oyoq tirab turib olib, menga u odamni olib kelyapti, bu odam olib kelyapti. Odamni olib kelmagan. Qaror talabidan men chiqib ketolmayman. Qaror bu prezident qarori. Qonun. O'rtoq boshliq, tuman hokimi men shu menga aloqa xat qilib beryapti. Aka, buni 40 kun bo'lyapti. 40 kundan beri bilasiz, necha marta ko'rdim, aka? 2 marta ko'rdim men. O'zim 2 marta men senga aytdim. 2 marta men aytdim. Qaror talabidan men chiqib ketolmayman. Qaror talabida og'ir mahalla deydi. Agarda qaror talabida og'ir mahalla deb kriteriya qo'yilmaganda, men seni qani tanlab olaman. O'rtoq boshliq, demak, hozir tuman hokimiyati o'sha qarorga nisbatan chiqib ketyapti ekan-da hozir qarorlar. Tuman hokimiyatidan borib so'raydi. Endi bir narsasi bor, xatlovda o'sha qarordan oldin misol uchun o'zgartmoqchi 39-25% deyapsiz, ishsizlik darajasini aytyapsiz. Hozir mana aytishyapti, mana shu hokimasini ham qo'shinglar deb ketyapti. Demoqchi bo'lganim, bitta narsasi bor-da, batta hech kimga manfaati yo'q. Misol uchun tuman hokimini u sizga qilgan aloqasidan nimasi yo'q. U borib o'rganibdi o'sha yerda. Xatlovdan oldin o'rganmagan bo'lsa, xatosini tuzatish uchun borib o'rganyapti. Haqiqatan oilalarni surishtiryapti. Hammasi shu odamning qo'liga qarab turibdi ekan. Kerak bo'lsa chetdan pul chiqaryapti ekan nimalarni, rasxodlarini. Qo'liga qarab turibdi degan noto'g'ri menimcha bu odamning qo'liga qarab turibdi. Bu odam nima uchun 14% kredit to'lagisi kelmayapti? Masalan, faraz qiling, o'sha 10% kredit yo'q deydi. Nima uchun 14% kredit to'lagisi kelmayapti? Odajon aka, men to'g'ri aytayapman, urg'uni to'g'ri berdim. Ya'ni, o'sha qo'liga qarab turganim 100% rost. Bu qaror imindan shu qaram bo'lish uchun chiqarilgan, qaram bo'lmaslik uchun chiqarilgan qarorlarda. Bu men aytayotgan narsa urg'uni to'g'ri berdim, to'g'ri gapirdim. Bu odamning qo'liga qarab turibdi haqiqatan ham. Chunki bordik, o'rgandik, videoyimiz turibdi. Bu bo'yicha hozir biz uchun bu narsani ijtimoiy tarmoqlarda yoritishimiz kerak. Haqiqatan ham bu akaning qo'liga qarab turishdi o'sha. Misol uchun bir 6 oilaga kirgan bo'lsak, 6 oilada o'tirishdi, sizlarni o'tirishgan, yoshi katta kampir ham bor, yoshi kichkina qiz ham bor, ayollar, erkaklar qilishyapti. Demoqchi bo'lganimiz, mana ham bizga manfaatimiz yo'q, tuman hokimining ham manfaati yo'q. Mana shu odamni tadbirkorligini rivojlantirish maqsadi. Agar to'g'ri kelsa, misol uchun o'sha Vazirlar Mahkamasining chiqarilgan qarorida ichkichilik yoki boshqa sohalarga urg'u berilgan bo'lishi mumkin. Lekin mana dast urg'u berilmagan. To'ppa to'g'ri mana bunga ham hozir mana shu akamiz ham misol uchun bir tadbirkorlikni rivojlantirish uchun mana shu narsani 5-4 mahalla ekan, shuni 5 ta qilib ketishdi. Imkoniyati yo'qmi? Chunki biz iqtisodiyot vazirligi matbuot kotibiga chiqdik. Sardorbek Xatamov degan bola bor, chiqdik. Bizga misol uchun u narsani nimasi yo'q deyapti, muammosi yo'q deyapti. Bizga xat bilan chiqsin deyapti viloyat hokimligi. Ko'rib chiqamiz deyapti. Biz misol uchun kimga bu bo'yicha deyapti, bir hayfsan berib yo bir chora ko'rmaymiz bu bo'yicha deyapti. Yo'q, u hayfsan beradi degani yo'q. Yaxshi tushunyapti. Qarorda o'qib chiqdimda misol uchun 4 ta yoki 3 ta bo'lsin yoki 5 ta bo'lsin degan joyi yo'qdi. Deganda. Qatta ko'rsatib qo'yibdi, 4 ta degan joyi yo'q-ku. Biz o'qingda qarorni oxirigacha o'qingda, mana yozib qo'yilgan. Qashqadaryo viloyati 52 ta mahalla deyilgan. Xo'p. 52 ta mahalla har bitta tumanda 3 tadan 4 tadan o'zi tafsil. O'sha 3 tadan 4 tadan degan joy yo'q-ku. Yo'q. Nima deganingiz? Har bir tuman. Yo'q. Tuman kesimida 4 tadan degan joy yo'q-ku, viloyat bo'yicha deyapsiz-ku. Adashyapsiz yana. Siz adashyapsiz. Masalan, har bitta tumanda o'sha og'ir mahalla bor. O'sha kriteriyaga tushadigan 29% Nodirjon aka, to'g'ri tushundim. Men bor zo'r. Men demoqchi bo'lganim, hamma gapirayotgan gabimiz mana shu odamni tadbirkorlikni rivojlantirish, mana qo'l mehnatlari mana. Nasib mehnat. Yo'q, nima mehnatligini? Buni ko'rdim menga rasmini. Ko'rdingizmi? Afzalxon. Afzalxon. Mana to'g'ri tushundingiz. Mana endi jurnalist, mana hamma narsani obyektiv qarash kerak. To'ppa to'g'ri. Biz aytayapmiz. Bu odamga aytayapmiz. 14% o'zi 14% kredit yo'q. To'g'ri. 23%, 29%, 30% kredit bor. Men aytayapman, shu 14% kredit olib beraman dedi. Imtiyozli kredit bu ham. Nodirjon aka, 4% raisdan beryapti. Lekin bir narsasi bor, Nodirjon aka, siz ham to'g'ri tushuning. Agar misol uchun bu odamni oldindan qo'yib turish uchun sharoit yo'q bo'lsa, ya'ni o'sha keltirilgan holatda. Bunga qo'yish kerak.
Bunga bo'lish kerak, zalog. Zalog qo'yish kerak bunga ham zalog. Ana shartli bo'lish kerak, ha? Lekin agar misol uchun tuman hokimiyati misol uchun agar biz o'zimiz kafillikka olishimiz mumkin deydigan bo'lsa, mana shu yerda yozibdi-ku, tadbirkorlik qo'llab-quvvatlash qo'mitasi 75% gacha kafillik berish majbur. 25. A 20. Men bank bilan gaplashdim. Bank, Xalq banki bilan bordim, ko'rsatdim. Aka, shunaqa dasturga kirgizay ekan meni hokimiyat chaqirdi deb ko'rdi. Respublikasi bilan gaplashib ko'rdidagin qilsak bo'laydi. U bilan gaplashganimga faqat 50 kun bo'ladi. Uni oldiga keyin qaytib borishim qanday nima qilishni ham bilmayman. Men qilib beraman mayli dedi. Mana aytyapti. Og'ir mahalla deyapti. Og'ir mahalla. Jami xonadonlar soniga nisbatan ehtiyojmand xonadonlar ulushi 25% yuqori bo'lgan mahalla. Endi ehtiyojmand xonadonlar deyapti, ma'lumot deyapti. Ehtiyojmand xonadon yon boshiga to'g'ri keladigan daromadi minimal ijtimoiy xarajatlar miqdoridan kam. Oila a'zolari ichida mehnatga loyiqali bir yoki undan ko'p ishchilar mavjud xonadonlar. Mana shularning soni 25% dan oshib yuqori bo'ladigan bo'lsa, nima qaraydi endi? Mana universitetga kiritganda boyagi tanlovda qaranglar. Balog'anda aytadiku, birinchi tepadan boshlab keladiku. Bular ham tuman ham xuddi shunaqa tepadan ham boshlab kelgan pastga qarab. Uchinchi tepa nima farqi bor? Davay, nima qilsin? O'sha Ishkentda tashkil qilsin. Yo, Ishkentda bu jarayonda bo'lmaydi. Bo'ladi. Bo'ladi. Agar qanday xohish bo'lsa qilib. Yo'q, qarang, nodiraki siz tushundingiz. Bu narsani biz ota-bobomiz qilib kelyapti. Lekin shu masalan 20 yil bo'ldimi, 30 yil bo'lmagan. Endi shoshmagan. Men bu tarafdan aytaman. Mana Yakkabog' Shahrisabz shahrida Atlas Adras degan narsa to'qilmasdi. Biz 30 ta ayolni Marg'ilonga olib bordikdan o'qitdik. Mana shu yerdan avtobus qilib, yeyish ichini qilib olib o'qitdik. 30 ta ayol shu yerda hozir bugungi kunda mana bu Oqsaroy maydonida Chorsu bozoriga joy qilib berdiklari Atlas, Adras, Alobahmat keyin mana suyuni ilon to'qiyapti. Bir borib qaranglar. Marlonga borgansizlar, Atlas qorakan oldiga borib, eshitdim adashmasam. Yo'q, yo'q, nima? Ibrohim aka degan. Ha, Ibrohim xo'ja aka. Ibrohim xo'ja. Shular o'rgatdi, mana shu yerda Sharsabizda bo'lmasam Atlas, Adras to'qilmagan, shu yerdan olib ketdi. Mana o'rgandi. Bu odam ham agar dedi, shuncha 50 kun shuni orqasidan yurmasdan, Eshkin mahallasiga borib nima qilganda, davon o'rganib ketar. Qashqadaryo xalqida de mehnatkash xalq yo'q. Davni o'rganib ketadi. O'sha Ishkentda shuncha 500 ta xonadonni nima qilsin ertaga mana shu duosini oladi. Shuncha odamni duosini oladi. 500 ta oilani qilsin, ham ishchi kuchi ko'proq Ishkentda. 500 ta oila degani 500 ta oilani orqasida 4 ta odam bo'ladigan bo'lsa 2000 ta odam degani. Baraka topkunlar. 2000 ta odamni duosini olganaysan. Men sizni tushunayapman, lekin men bu yerdagi odamlarni bu yerga oborolmayman ishchilar. Yo, ishingni obormagin. Yo'ldan topmaydi. Qarangda, u odamlar bu yerga bu ishni qila olmaydi. Chunki mana nima uchun qila olmaydi? Nima uchun ishonmayapsan? Yo, men bugun hozir men ham qishloqda o'tganman. Tushundim, nodir. Men ham qishloqda o'tganman. Men ham o'sha qishloqda o'sha mehnatni men ham qilganman. Tushundim, mehnatni qilgansan. Unaqa nima? Qarang, bizlarning bir tandirimiz bor. Odajon aka, bitta zaratay feridini topinglar, bo'lmasa mayli o'sha zaratay feridini men aytdim. Men aytdim-ku, yana gapingizni olyapman. Zaratay feridini o'sha Ishkentda qilsin, 500 ta ehtiyojmand oilaning orqasida 4 tadan bo'lsa ham 2000 ta xonadonni duosi olsa, menga shu kerak. Agar o'sha narigi qishloq yaqin bo'lsa, agar o'sha odamlar kelib ishlatsa, yaqin bo'lsa aralar. Yo'q, unaqa qanaqa tartib buzolmaymiz-da. Sizlar bitta narsani nima qilinglar? Bu odamga aytinglar, nima uchun bu odam hozir nima qilyapti? Prinsipialni nima qilyapti? Bu odam prinsipialni nima qilyapti? Men o'shani deb aytganman. Ishkentda qilsin, gap bo'lishi mumkin emas. Ishkentda tashqari yana mahalla agar bo'ladigan bo'lsa, o'sha mahallada qilsin, gap bo'lishi mumkin emas. Agarda lider tadbirkor tanlab olinmasa. O'sha lider tanlab, tadbirkor tanlab olinmagan mahalla bitta bir 12 ta mahalla bo'lgan. Mana shu viloyat bo'yicha xohlagan mahallani tanlab olsin. Men endi nima ham bor ekan, men o'zimizni paxtakor ham bor ekan. Xo'p, paxtakor ham. Xo'p. Aka mana beryapti. Oling paxtakor. Bitta imkoniyat berilyapti, aka. Aka bundan imkoniyat berildi. Lekin masalan paxt Men aytaman, men zam hokim o'zi nima qilyapti? Mana bitta narsada. Ismingizni aytasizmi? Abdulatov. Abdulatov. Bitta narsada. Men mana mana shu tumandagilar biladi. Har xil odam bor-da, men kredit olishda har xil maqsadda foydalanadigan odam bor-da. Bir 2 oy o'zim tinmasdan tumandagi borib yurdim, mana shu yerda tadbirkorlarni tanlab olishdi. Boshqa viloyatda nima qildi? Shunday keldi, qo'l qo'yib beryapti. Yo, men unaqa demayapman. Bu 10% kredit bu byudjetdan boyagi razmisa farqi qoplab beriladida. Aytdim byudjet pulini men ko'chaga solib yuboraman. Borib, o'sha odam ishini ko'rib, o'sha odam ishi haqiqatdan boyagi tadbirkorlikni rivojlantiradigan nima bo'lsa, o'shalar qilgandan keyin biz aytyapmizki, endi marhamat qilib boshlay deyman. 20 ta xonadonni shuni tashkillashtirib berasiz deyman. 10 kun muddat beraman, tashkillashtirib bergandan keyin marhamat deyman. Ochchasi mana shu ochlar tadbirkorlar yeryapman deganki,
videoda ko'rsatayapman, mana mana shuna qilgan. 847 milliard olingan kredit orqaga qaytmayapti. Abna bo'lib ketgan. Bu ham xuddi shunaqa ertak abna bo'lib ketmasin, davlatni puli talon-toroj bo'lmasin. Bitta xonadonga meni maqsadim agarda Qashqadaryoda bitta xonadonni agarda men uyiga daromad olib kelib rozilik olsam, meni maqsadim shundan bo'ladi. Shuncha deyman, bu odamga emas deyman. Mana tanlab ol, mana shu 12 tami 13 ta mana mahallani beradi. Yiqqonobodda ham bor. G'uzorda ham bor. Kasbida ham bor. Ichidan tanlab ol. Mana shu mahallaga boraman degan. Men bor ishingni ko'raman. Haqiqatan shu narsaga ishonch hosil qilgandan keyin, shu narsani sen uyingda qilayotganingni ishonch hosil qilgandan keyin, mana dedim, bo'lgan bo'lishi mumkin emas. Bir kunda nima qilamiz? Bir haftada